bir kishini gribogi bor ekan qo'lida suvlab ketar ekan медицинский pechatka kiyib ikki kun uch kun yurishga majbur bo'lar ekanlar shu holatda tahoratni qanday olaman deb so'ragan edilar bismillahir rohmanir rohim umuman qo'lga suv tegmaslik kerak to'g'rimi u holatda misol uchun suv tegishi uzrli bo'lsa tayammum qilib namoz o'qishga ruxsat bo'ladi